Sistit kasalligi sabablari, belgilari, tashxislash va davolash usullari. Sistit kasalligi sidiq qopining yallig'lanishini bildirib, tibbiyotda ushbu termin bilan atalgan. Ko'p yillar davomida yallig'lanishga sabab bakteriya deb qaralgan va sidiq yo'li infeksiyasi deb atalgan. Sidiq qopi yallig'lanishi og'riqli va qo'zg'atuvchi kasallik. Agar infeksiya buyraklarga tarqalib ketsa, bu jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin. Bakteriya infeksiyadan tashqari sidiq qopi yallig'lanishida dori preparatlariga sezuvchanligi. Sistit boshqa kasalliklar natijasida ham ikkilamchi kasallik sifatida kelib chiqishi mumkin. Infeksion bakterial sistitda davo chorasi antibiotiklar bo'lsa, boshqa sabab bo'lgan sistitlarda keltirib chiqaruvchi etiologiyaga qarshi kurashish kerak. Bularning barchasi organizmdan chiqindilarni ayirish jarayonida o'z rolini o'ynaydi. Buyraklar bir juft bo'lib, loviyasimon shaklidagi yumshoq a'zo ular orqa bel sohasida joylashadi va qondagi chiqindilarni filtrlash yo'li bilan organizmdan chiqarib turadi. Sidiq nallari buyraklarda hosil bo'lgan sidiqni sidiq qopiga o'tkazish vazifasini bajaradi. Sidiq qopida esa sidiq uni tashqariga chiqarmaguncha saqlanib turadi. Sidiq qopidan sidiq chiqaruv kanali orqali chiqib ketadi. Bakterial sistit, bakterial infeksiya odatda tashqi muhitdan sidiq chiqaruv kanali orqali kirib, sidiq ayruv yo'lida ko'payadi. Bundan tashqari ayollarda jinsiy aloqa sababli ham sistit kelib chiqadi. Biroq jinsiy noaktiv ayollar va sidiq yo'llari infeksiyaga moyil ayollarda sistit tashqi jinsiy a'zolar mikroflorasi buzilishidan ham kelib chiqadi. Bakterial sistit kelib chiqishida asosiy o'rinni egallasa, infeksiyadan tashqari bir qator omillar sidiq qopi yallig'lanishiga olib kelishi mumkin. Masalan, dori preparatlar, ko'pchilik dorilar, ayniqsa kimyoterapiya preparatlari sistit keltirib chiqaradi. Kimyoviy moddalar, ya'ni jinsiy a'zolar gigiyenasida foydalaniladigan vositalar ham sistitga sabab bo'lishi mumkin. Ba'zi insonlar sidiq qopi yallig'lanishlariga moyil bo'lishadi, ayniqsa ayollar. Bunga sabab esa ayol organizmining avtomatik tuzilishidir. Ayollar sidiq chiqaruv kanali kalta bo'ladi, bu esa bakteriyalarni sidiq qopiga kirishi uchun qulay yo'l hisoblanadi. Sidiq yo'llari infeksiyasiga olib keluvchi xavf omillari quyidagilar. Jinsiy aktivlik, keragidan ortiq jinsiy aloqada kirishish sidiq yo'llariga bakteriya kirishiga ham sabab bo'ladi. Homiladorlikka qarshi kurashishda foydalaniladigan vositalar, ayollar qiniga joylanadigan diafragmalar ham ko'p vaqt davomida foydalanilsa sistit keltirib chiqarishi mumkin. Homiladorlik paytida ham gormonal o'zgarishlar natijasida infeksiyaning tarqalishi va ko'payishi osonlashadi. Bu esa sistitga ham sabab bo'lishi mumkin. Menopauza paytida hayz ko'rish tugaganda gormonlar nisbati o'zgarganda ham sistit kelib chiqishi mumkin. Sistit davosi. Infeksiya bakteriya sabab bo'lgan sistitlar odatda antibiotiklar qabul qilish bilan davolanadi. Birlamchi sistitda belgilar yaqqol namoyon bo'ladi. Bunda shifokor tavsiya qilgan antibiotiklarni bir davo kursi qabul qilganda infeksiyadan butunlay qutulishiga erishish mumkin. Qaytalangan sistitda davolovchi shifokor antibiotik davo kursini uzaytirishi yoki boshqa turdagi antibiotikni tavsiya qilishi mumkin. Sistit qaytalangani uchun urolog va nefrolog yuragi bakteriyalarga nima uchun moyil ekanligini aniqlab beradi. Menopauza davridagi ayollar sistitga beriluvchan bo'lishadi. Shuning uchun ular doimo ginekolog, urolog ko'rigida bo'lib turishlari lozim. Sistitda uy sharoitida muolajalar. Sistit og'riqli va noqulaylik hissini chaqiruvchi kasallik, lekin uy sharoitida uning belgilarini kamaytirish mumkin. Qorin pastki sohasidagi issiq, iliq narsa qo'yish sidiq qopini tinchlantiradi va og'riq hissini kamaytirib, diskomfortdan qutulishingizga yordam beradi. Kofe, alkogol, gazli ichimliklar, sitrus mevalarning tayyorlangan sharbatlar va boshqa kofein saqlovchi ichimliklarni kamroq ichish, achiq va shur mahsulotlar iste'mol qilishdan saqlanish kerak. Chunki bu moddalar buyraklarda sidiq ajralishini ko'paytiradi va peshob ajratish hissini chaqiradi. Iliq suvda mahalliy vanna qilish og'riq va noqulaylik hissini kamaytirishga yordam beradi. 15-20 daqiqa o'tirish kifoya.